Hurmatli kuzatuvchilar, şöyle zor avtomobilimiz geldi turibdi, Egeladan ko'rsatib o'tamiz. Bu avtomobilimiz 2013 yıl ishlab chiqarilgan qora svet, kraskasi 100% rodnoy, teshkirdik, gördük, hamma joyini teshkirdik, metan gazlari bor. Yurib turgan probeki 120 ming probek yurib turibdi do'stlar, kuzatamiz. Balonları orta halda. Do'stlar. Kuzatasizlar. Üçüncü pozisiya. Spark avtomobilimiz. Priamoy Egeladan do'stlar. Yine do'stlar. Bu maşinni obunachilarimiz ko'p so'rab turibdi Spark avtomobilini. Mana hozir geldi Egeladan. Maşinin narxi 84 milyon bo'lsa beriladi. 84 milyon so'm. 2013 yıl kraskasi 100% rodnoy, qora svet, 3-chi pozitsiya, metan gazlari bor. Narxi 84 milyon so'm. Naqd pulda sotiladi. Срочный sotiladi ekan do'stlar. Kuzatasizlar. Mana do'stlar. Yurib turgan probeki 120 ming probek yurib turibdi do'stlar. Bog'at avtosalonida turibdi do'stlar. Bizlar telefon raqamlarimiz 88lik 007 93 63. Do'stlar, ishlar. Bizlar telefon raqamlarimiz Bog'at avtosalonida shu mashinamiz turibdi do'stlar. Shu kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yib qo'ying do'stlar. Rahmat kuzatib o'tirganlaringiz uchun. Bog'at avtosalonida kelaverasizlar, mashinalarimiz ko'p.